Aka, salomatsiz. Aka, sizda bu ozgina o'tishgan joyimiz bor edi. Qara, o'tishgan joyimiz bor edi. 3 yil oldin 5000 dollar pul berganimda qarzga deb bergandim. Imkoniyatsiz bo'lsa qaytarib berasiz deb. Shu pul hozir o'zimga zarur bo'lib qolgan, aka. Bo'ldi, aka, masalan, bir haftada xabarlashaylik. Bo'ldi, aka, xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Husan aka bormi? Akam yo'q edilar, safar ketishadi. Aka kelishsa o'zlar aloqaga chiqishar ekan. Ha, mayli, mayli aka. Ha, aka. Kelib olmisiz? Kecha yuzga borsam, 200 akam safardaladi baldashdi. 1,5 oydan beri orqasidan yurib zerikdim aka. 500 bering, bo'lmasa qiyomatda olaman aka. Bo'ldi aka. Shu gapingni vaqtroq aytmaysanmi? Bu dunyoda sendan qarzim yo'q. Qiyomatda gaplashamiz. Dunyoda